Allohdan so'rayvering, harakat qilavering, so'rayvering, Alloh beradi. Oddiy misol aytaman. Hammamizning uyimiz bor. Bir tilanchi keldi, bitta eshigimizni taqillatdi. Qarab turamiz, ketarmikin deymiz. Ketadi, boshqa uyga o'tib ketadi. Uy eshigini ochmaymiz biz. Lekin tilanchi o'tirib olib eshigingizni taqillataversa, o'zingizdan misol, taqillataversa, bir narsa bermasang ketmayman desa. Nonmi, pulmi, kiyimmi, eski narsangmi, bir narsa bermasang ketmayman. Eshigingizni taqillataversa nima qilasiz? Chiqib bir narsa berasiz unga. Ilojingiz yo'q, sizni bezovta ham qilyapti u. Tog' bilasizki, tog' bir narsa olmasa bu ketmaydi. Xudo ham shunday. Eshigini taqillatavering. Sizdan-da ko'ra Alloh rahimliroq. So'rayvering, duo qilavering, sajdada so'rayvering. Masala hal. Sizdan ko'ra bag'ri qattiq emas Alloh taoloni. 4 ta taqillatganingizda, 5 marta so'raganingizda Alloh beradi. Siz-ku kimlarnidir kunlab, oylab yalintirarsiz. Alloh taolo rahimli zot. Eshigiga o'tirib olib biz qulmiz-ku aslida. Eshigiga o'tirib olib taqillataveraylik, albatta o eshik bir kun ochiladi. Bir kun duolar ijobat bo'ladi. Bir kun murodingizga yetasiz. Bir kun maqsad hosil bo'ladi albatta. Maqsad dunyoda odamlarning nazdida qanaqangidir natijaga erishmasak, Xudo erta qiyomatda savoblarimizni ziyoda qilib beradi. Banda duo qilsa, Allohning eshigini taqillataversa, albatta u yutuqqa chiqadi inshaalloh.